Alo. Ha, xotin senmiding, gapir. Bugun uyga bormayman, choyxonam bor. Ha. Voy jonim hazillashdim. Uyga borib olay, kirlarni o'zim yuvib qo'yaman. Voy, bo'ldi, bo'ldi, so'kishi shart emas. Xo'p bo'ladi onasi. Bo'ldi, so'kurmay o'rtalarini eshitib qoladi. Mayli, sizni sevaman. Ya tvoyu matlubadan gap eshitdingmi? Yo'q, ha, shunchaki asabimga tegdi, so'kib tashladim. Man mujikman. Ha, bo'pti uyga borishim kerak.